bizning yo'llarimizga talablarga javob bera oladimi? Yo'l yo'q-ku O'zbekistonda endi. Servis, garantiya masalalari qanaqa? O'zi bu mashinalarga garantiya mashin bormi degan yurtdoshlarimizga. Bizda eng ma'qul to'g'ri keladigan motor sababi mashina epika mashinalarimizga o'xshagan og'ir. Qandaymi? 20 dan balandmi shunda? Bu 20 dan baland. Xarid qildim. O'zi hozir kunda qanaqa aksiya, bonus nimadir qo'shib bera olasizmi mashinaga? Chegirmalar ketadiku shunda. Assalomu alaykum, assalomu alaykum hammaga. O'zbekistonda ham inomarka haydaydigan davr kelyapti. Bu narsalar Tashkent Motors Qarshi filialida mehmonman bugun. Ko'rib turibsizlar orqamda inomarkalar. Ko'ramiz bularni to'liq obzori, narxlari, kreditga qanaqa xarid qilish mumkin. O'zi xarakteristikasi qanaqa? Bizning yo'llarimizga talablarga javob bera oladimi? Yo'l yo'q-ku O'zbekistonda endi. Javob bera oladimi yoki motorlari gaz, propan yoki metan qo'ysa bo'ladimi? Olsam, xarid qilsam servis, garantiya masalalari qanaqa? O'zi bu mashinalarga garantiya mashin bormi degan yurtdoshlarimizga. Xo'p, Tashkent Motors Qarshi filialidan video rolikni boshlaymiz. Akamiz kutib turibdilar. Javob aka, assalomu alaykum. Hurmang. Akajon, tashmisiz? Charchamayapsizmi? Taqvoling, ana mikrofonimizni boshlaymiz. Charchamayapsizmi akajon? Xalq xizmati bilan. Xush kelibsiz. Inomarkalarni qatorasiga taxlab qo'yibsiz, olib keling. Albatta. Nalichidami, naqdmi kutmaymizmi? Yo'q, hech qanaqa kutish yo'q. Bitta ko'rib qo'ying, boshlaymiz. Assalomu alaykum, hurmatli Sardor Uz kanali obunachilari, kuzatuvchilari va albatta bizni Tashkent Motors kompaniyasiga qiziqib borayotgan, kuzatib borayotgan akalarimiz yana bir bor assalomu alaykum. Sardorbek, haqiqatan ham endi bu yo'g'i inomarkalar davri keldi. Jemni asta sotaveraylik bo'lmasa, ha? To'g'risini ayting. O'zingiz avval kelmayapti mana shu mashinaga. Gentra puliga haqiqatan ham lekin arziydi. Bu puliga arziydi. Bu Gentra narxida. Albatta. Endi qanday javob beraman? Sizga gapingizni bo'ldim, savollar ko'p. Yurtdoshlarimiz hozir ko'rib turishdi. Bu qanaqa motor qo'yilgan bunga? Garantiya qanaqa? Gaz qo'ysam bo'ladi? Bizda bilasiz-a, propan metan bosadi birdan. Xuddi shunday. Hadoylar qanaqa? Xo'p. Albatta. Boshning obzorida ma'lumotlarni beramiz. Nima ketdik? Birinchi bu motor. Motor jonida, yuragida endi mashinani. Yuragi. Nima qilamiz? Ochib ko'rsatamizmi? Ko'rsating-a. Turbina atmosferni? Turbina. Xo'p. Qayerda ochiladigan motor? Bizda eng ma'qul to'g'ri keladigan motor sababi xuddi siz aytgandek, bu gaz qo'yish bizaga endi birinchi navbatda shu inobatga olinadi. 1.5 turbina motor, amper motor. Buni ko'p ustalarimiz biladi. Ya'ni amper motorda gaz, ya'ni propan suvi tushadi. И гранжит мотор. Демак, мошинага пропан гарантия 100% тушади. Албатта, 100% тушади. Хўп, мана шу гапингизга ушлайман-да. Газ ўрнатиб берасизми? Хўп, ўзингиз. Шуни ҳам мен айтиб этмоқчи эдим. Ўзимизда сервислар бор, бу бўйича. Ҳозирда Stack сервис билан бизга ҳамкорликда мана шу имминни шу мошиналарни турбина моторли мошиналарни учун газ қўйиб беришини йўлга қўйганмиз. Худо ҳоласа газни ўзимиздан қўйишадиган бўлса, мошина гарантиялари ўзимизда қолади. Garantiyalari nimalarda? Motor, korobka. Va albatta 3 yil garantiya yoki bir ko'rig, ya'ni 100 ming km. 100 ming kilometrgacha. 100 ming kilometrgacha. Xo'p, 1.5 dedik mi motorni? 1.5. 1.5 turbina, necha otkichi? 150 otkichi. 150 otkichi. 150 otkichi. Benzin nechta sarflaydi 100 kilometrga? Xo'p, realnisini aytaman. Parametri bo'yicha o'zi 7 ta 9 ta berilgan, lekin biz xarid qilgan mijozlardan qiziqamiz. Haqiqatan ham bu qancha yoqilg'i sarflayotganini so'rashgan paytimizda ular bor, ya'ni haydab ko'rilgan varianti, ha? 8 ta 10 ta rasxoti bor. Demak, avtomat uchun bu yomon emas. Normalni avtomat uchun. Hozir o'zingiz ham mana Gentra des, to'g'ri, qancha rasxot qiladi? Mexanika agar bossa 10 ta deb qo'yadi. Mexanika bo'lib turib. Agar avtomat bo'lganda 13, 14 ta u yoq endi qoladi. Avtomat chiqdi internetda. Yana bilasizmi nimaga? Bizga qanchalik tez yuradigan bo'lsa, yoqilg'i sarfunchalik ko'p bo'ladi. Tushunarli. Xo'p, to'liq markasi qanaqa bo'lmasin, Jack? Jack G7, sedan varianti. Hozirda bu mashinalarimiz nalichida tayyor. Xohlasa kelishadi, to'lovni qilishadi. 1 soatning ichida. To'lov tushgandan keyin 1 soatning ichida kubi bilan, biz 15 minut, 10 minut demaymiz, to'g'risi. 1 soatning ichida kubi bilan mashinani rasmiylashtirib chiqarib beramiz. Kreditga ham xarid qilish mumkin. Xo'p, to'lov turlarini sraz aytib o'taman. Mashina tanarxi 253 million. Kredit yoki o'sha naqd to'lov orqali hech foiz bosh to'lov kerak kredit xarid qilish. Boshlang'ich to'lov agar ish haqqilari bo'ladigan bo'lsa 20% bilan bemalol. Shunda 50 million so'm bilan sal o'shani. 50 milliondan premier plus minusi bor kreditga xarid qilish mumkin. 50 millionga inomarka minadigan davr keldi.
Xo'p. Xo'p desangiz, bitta ichki. Oldi qismini ko'rsatib qo'yaylik. Abilsovkalarga e'tibor qilamiz. Kamera bor. Kamera o'rni bor, Sardorbek. Bu yerda qo'yish mumkin. Bunda tushunarli. O'rnatish mumkin. Xohishsa video registrator qo'yib, orqa oldiga bemalol joylashtirasiz. LED faralar bilan jihozlangan oldi. Oldi LED faralar. Dizayn zo'r. Dizayn endi ko'rib turganingizdek haqiqatan ham xo'p. Luki bor, katta bolalar luki, muhimi. Albatta, luki bor. Saloniga o'tib olamiz-da. Ichki salon qulayliklaridan ko'radigan bo'lsak, bu yerda joylashamiz. Xo'p. Mana oddiy ko'rishingiz mumkin. Kenglik jihatdan qanaqa? Mana ko'ryapsiz. Kenglik zo'r juda ham. Juda ham keng. Va orqada turgan operatorimiz ham ko'rsatib o'tishlari mumkin. Orqada juda ham demak, mashinaning kengligi bilinib turibdi. Monza yoki Gentra'dan aniq keng bu. Aniq. Xo'p, yana bitta narsani aytib o'taman, hozir bo'ya ko'rsatamiz. Mana tagini balandligi ham normal, unaqa pasmas, tushunarli. Xo'p, mashinamiz avtomat korobka turibdi. Start stop, avariya chiroqlar. Bu zimniy variant mi? Xuddi shunday. Bu o'sha zimniy rejim. Zimniy rejim. Variator korobka. Variator korobka. Siz o'zgina rasxod jihatdan ekonomistsiz. Parkovka, avtohold, podstakanlik, bar. Hammasi bir joylashgan. Xo'p, torpeda qismini ko'rsatib o'tadigan bo'lsak, mana ko'rishingiz mumkin, o'ta yaxshi. Kojadan ishlangan. Ha, bu nimada tashlaganga o'xshar ekan. Shunaqa vetta tikilgan ekan, tushunarlida. Keyin ko'rsangiz, ancha mustahkam. Airbaglar bu yerda joylashgan. Bu tomonimiz albatta airbaglar, ichki qo'yish uchun joylarimiz. Ichki chiroqlar va siz aytgandek albatta 6 ta, adashmasam 6 ta airbag bilan jihozlangan. Airbaglar ishlaydi. Hammasi ishlaydi. Endi avvalambor ishimiz tushmasini. Lekin kerak. Albatta kerak, inson. Xo'p, monitorimiz juda ham yaxshi joylashgan. Mana bu yerda zaryad uchun zaryad qurilma, 120 volt, 12 volt. Xuddi shunday, bu yerda zaryad foydalanishimiz mumkin. Rulimiz albatta multirul. Nima funksiyalar bor rulda? Xo'p, bu yerda telefondan foydalanamiz yoki o'sha multimedia funksiyalarini bemalol mana shu rul orqali boshqarishingiz mumkin. Asosan shu. Bu yerda adashmasam, kurs kontroli ham bor. Kurs kontrol turibdi mana, kurs kontrolimiz bor. Multimedia ham boshqarish uchun hammasi bu yerda. Telefonni ham boshqaramiz. Rulda ham airbagimiz bor. Mashina 29 km probegda turibdi. Albatta, bu mashinalar o'sha evakuatordan bizga yetkaziladi. To'g'ridan-to'g'ri kelyapti. Xatdan uncha yurilmagan mashina. Xo'p, eng asosiy narsa to'g'risini o'xshatgan narsam bu o'zimiz endi Epica endi boshqa yo'nalishu. Mashina Epica mashinalarimizga o'xshagan og'ir. Ha, demak, ha, tushunarli. Bo'ldi, bo'ldi. Demak, bu yumshoqlikni xohlaydiganlar uchun kenglik, albatta, kenglik og'irlik bo'lgan joyda yumshoqlik bo'ladi, albatta. Xuddi shunday. Xavfsizlik nuqtai nazaridan ham tushunib. Demak, mashina og'ir, keng bo'lgandan keyin katta tezlikda ham manevrlarda o'zini ushlay oladi bemalol. Bu vazn bo'lganda shu paytda foydasi tegadi vaznni. Tepamiz bor, albatta. Xo'p. Undan tashqari mana bu yerda fleshka qo'yadigan joyimiz bor, bu yerda ham zaps qilib ketadi. Zo'r hammasi. Bularga chexol, polik, zapchas masalalar muammo bo'lmaydimi? Oxirda aytadiki endi. Albatta. Yana marka olgandan keyin bunga chexol qidirib, polik qidirib sarson bo'lib ko'chama-ko'cha yurmaymanmi? To'g'ri. Bizada uje murojaatlar boshlandi zapchaslar bo'yicha va bu zapchaslarni yetkazib beryapmiz. Albatta, chexol, polik asosan. Endi chexol deymiz, chexol to'g'risi bu o'zi kojada bo'lganligi uchun ko'pchilikka zarur bo'lmaydi. Asosiy detallari bu filtri, ko'pinchilik bo'layotgan vaziyatda orqa stop faralari endi ba'zi holatlarda ba'zi nimada bo'lishi bu yo'lda bu orqa oldi bamperlari xullas hamma zapchasini topib berib beramiz bemalol o'zi tushunarli xo'p ko'raylik orqali bagajlarning hammasini jak chiyitdi mashinamiz xo'p orqa ko'rsatib o'tasiz hozir bitta stop stopini bosamiz va orqani yonishini albatta zo'r tepada bu yoqda splashnoy turibdi. Da. Xo'p. Xuddi Kia'daga o'xshab. Dizayn jihatdan haqiqatan ham orqa farlari ham juda ham chiroyli ishlangan. Va albatta parktroniklar bor. Parktroniklar bor va ko'rsatib o'tamiz zadni kamera bilan jihozlangan. Va juda ham katta bagaj. Kenglik zo'r. Bahosini o'zingiz berasiz. Bemalol hamma narsani olib ketaveramiz. Bu zavod komplektatsiya zapaska balon bor. Zapaska baloni bor. Albatta bu yerda xohlasa propan o'rnatsa bo'ladi. Javob aka mana mijozlar olishyapti-ya, qarang detalni. Detal mahkamligi bilinib turibdi-da ovozidan. Haqiqatan ham bemalol bu Monza ni ko'rgansiz, Jimni ham ko'ryapsiz, baquvvat. O'zi xarid qilgan mijozlarning xalq fikri qanaqa? Xo'p, xalq fikri real. Ruchnik elektronik qanaqa? Ruchnik bu. Tortishim kerak shunda. Albatta. Xo'p, xalq fikri to'g'risi haqiqatan ham
bizada oldin endi Monza alyan sotamiz. Monza sotish paytimizda keladigan mijozlar Real Monza bilan buni taqqoslashib ko'rishadi, bunga o'tib ketishadi. Ha, Monza bilan J7ni qo'yib qo'yadi. Albatta. Bo'ldi J7 ga 100% muammosi yo'q. Balonlari 17 lik. Alishtirish kerak bularni. Bularni to'g'risi ko'pchilik o'zida yuribdi. Ha, yursa bo'ladi demak. Bemalol. O'zingiz avasi qo'ysa kadiskalar. Tipi xuddi kobaltni baloniga tortadi yumshoqlik darajasi. Xohlaganlar alishtiradi, xohlaganlar kobaltni ham 30-40 mingtagacha yo'ldiradi. Va haqiqatan ham kamerachimizdan iltimos qilamiz. Balandligi. Balandligi. 20 dan balandmi shunda? Bu 20 dan baland. Pashti baland. Chunki mana o'zim qarichim o'zi 22. Ha, demak shu 20 atrofida plus balandligi bilan. Bemalol. Aha, tushunarli. Xo'p, Jack mashinalarini aynan shu mashinani qiziqib, kredit asosida qanaqadir qilib xarid qildim. O'zi hozir kunda qanaqa aksiya, bonus nimadir qo'shib bera olasizmi mashinaga? Chegirmala ketadiki shunaqa har doim kompaniyada. Hozirda bu Jack brendi asosan o'zini o'sha mahsulotlarini reklama qilish rivojlantirish shuning ustida ish olib boryapti va albatta ko'pchilik hayron qoladi bu mashina nimaga bu mashina 253 million deb qo'yadi to'g'risi shunaqa chunki mana o'zimizda masalan chiqayotgan mashinalarimiz konkurent deb hisoblaydigan bo'lsak bu Malibu'ga o'xshab ketadi va Malibu'ni narxi bu bilan anchagina tepada anchagina endi vazn jihatdan bilmadim lekin sifat jihatdan men o'ylaymanki undan qolishmaydi to'g'risi xo'p tushunarli hammasi bo'lsa keladigan bo'lsak kelishadigan bo'lsa realni biz qo'ldan kelgancha ichki zapchastlarni qo'ldan kelgancha bonus qilib qo'shib beramiz. Xolik shunaqa narsalar qo'shib berilishi mumkin. Albatta Sardorbek. Kelib raz olaman deb biz kanalda esa yana boshqa sovg'alar ham bo'ladi endi. Aytilmaydigan sovg'alar borda chunki bu kompaniyada. Hammasi aytilmaydi. Xo'p, yana bitta narsani aytib o'taman Sardorbek. Bu mashinalar hozirda 2023 realni aytib o'tish kerak. Bez probek turib 30 km. Bez probek. Sababi aksiya bo'lganligining ham sababi xuddi shu. Ya'ni bilasiz, Xitoyda shunaqa narsa bor. O'zgina yili o'tadigan yoki oshadigan bo'lsa, bular aksiya beradi. Va biz ham shu xuddi shuni orqasidan biz aksiya berganmiz. Xo'p. 24 keladigan bo'lsa, bu mashinalarning narxi o'zgaradi. Hozir harakat qilgan yangi partiyada demak narxi o'zgarib keladi. Harakat qilib bu mashinalarni ulgurib qolishimiz kerak. Demak, bularni soni cheklangan. Cheklangan. Undan tashqari hozirda bu mashinalarimizni, bu brendimizni Jack G6 degan varianti ham bor, xabaringiz bor. Bu crossover variantimiz. U bo'yicha ham qiziqishadigan bo'lsa, qiziqishayotgan bo'lsa, bemalol bizga aloqa qilsin. Murojaat qilsin. Ma'lumot beriladi. Biz ma'lumot beramiz albatta. Xo'p. Oldim, propan qo'ydirdim. Oxirgi qisqa joyi tugatamiz shundan keyin. Qancha garantiyada qoladi mashina? Endi olgandan keyin, sizdan inovarka olgandan keyin qiziq savolda. Xuddi o'sha garantiyada qoladi. Mashina. O'sha motor qismiga xuddi hech qanaqa garantiya o'zgarmaydi va o'sha eski holatida qoladi. Lekin shu vaqtgacha bizdan xarid qilgan mijozlar realnisi bemalol xohlasangiz keyingi videolarimizda o'sha mijozni ham biz olib kelamiz yoki gaplashamiz. O'sha inson realni aytadi. Hech qanaqa muammosi bo'lgani yo'q, realnisi. Demak, xudo xolasa hali mashina nima deydi, xalq sinovida turibdi. O'zi to'g'risi albatta 2020-yil kirgan bu mashina O'zbekiston. Birinchi marta. Men o'zi mana shu imini Qashqadaryoda ham bu mashinani ko'rdim. 20-yil kirgan va o'sha paytda bu mashina xarid qilgan mijoz hali ham yuribdi. Va ularni xarakteristikasini biz qiziqganmiz, realni salbiy xarakter imosi. Xo'p, obunachilar, Tashkent Motors Qarshi filialidan chiroyli video obzor bo'ldi. Jobir akamizga alohida rahmat aytib qo'yamiz. Ma'lumot bergani uchun, vaqt ajratgani uchun. Sardorbek, lokatsiyani bitta tushuntirib o'taylik. Ko'pchilik aytadi, biz bilmaymiz bu yerni. Qarshi shahrida joylashgan joydan, demi? Ko'pchilik deydi. Albatta, aytib o'tamiz. Abiyez yo'li. Chap tomonga qaraydiganmiz, bo'ladigan bo'lsak, Qarshi shahri Nazre Petrol va aviatsion shkola, ya'ni aviatsion institut joylashgan. O'ng tomonga o'tadigan bo'lsak, mashina bozor tomonga, bu yerda Jayxun zapravka joylashgan. Mana shu ikkalasining oralig'ida Tashkent Motors avtosaloni joylashgan. Xo'p, o'sha Abiyez yo'lida kelaverishda Nazre Petrol chap qo'lda qoldi. Detskin svetovorga yetmasi, o'ng tarafda turibdi. Tashkent Motors endi shuncha reklamani ko'rishmasa bilmadim endi. Ko'chalarga ham taqlab qo'yibsiz olib chiqib. Albatta. Xo'p, Jobir aka ma'lumotlar uchun rahmat. Ekranda nomerlar qanaqadir tushunmovchilik yoki kreditga qanaqa xarid qilish mumkin degan yurtdoshlarimiz qiziqsa, murojaat qilsin, konsultatsiya bepul bilan xudo xolasa. Bemalol biz qo'ldan kelgancha ma'lumotlarni beramiz. Video davomida kamchiliklar bo'lgan bo'lsa uzr so'raymiz. Hammaga rahmat. Hammaga, hammamizga niyat qiladiki baribir. Albatta. Ota-onamizga ham yoki o'zimizga ham shunaqa inovarkalar haydashasi qilsin deymiz. Hammaga rahmat. Hammamizni
Nima deydimiz? Endi olish kerak, taskimotor qarshi filialda kutib qolamiz hammani. Albatta. Rahmat hammaga. Salomat bo'ling.